Barcha barchaga salom. Sizlar bilan Zo'r TV telekanalida premyera loyihasi. Demak, bugun dasturimizda. Guruhlarimiz ko'payib ketyapti. Tekshirmoqchimiz sizlarni. Madaniyat institutini bitirishni bitirish shart emas, buni qo'shiqlar yozish uchun. O'zimiz qiynalamiz she'r topishga. Kim sizlarga maslahat berdi? Vohli soat 4 da turib, o'sha turistni so'rab oldik bir kun. Mayli, sizlar ham ishtirok etasizlar. Juda ham odam qiziqib ketyapti, lekin demak, ko'rsatuvimiz mehmonlari Sharq guruhi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'ling. Sizlarni ko'rib turganimizdan juda ham mamnunmiz. Rahmat. Hozir yuzingizda tabassum, lekin bo'lsa, bugun sizlar bilan biz ochiqchasiga suhbat quramiz. Bekordan bekor sizlarni chaqirganimiz yo'q, ya'ni yangi tarona klip premyerasi va sizlarga beriladigan ba'zi bir savollarimiz bor, ya'ni muxlislaringiz tomonidan beriladigan savollar. Oxirgi kunlarda Sharq guruhida bo'layotgan yangiliklar haqida gapirib bering. Endi har bir ijodkordan yangilik so'rashganda albatta yangi qo'shiq, yangi kliplar deb aytiladi. Biz ham shu qadorida shu yangi ijod ustida ish olib boryapmiz. Mana bugun shu premyera ko'rsatuviga yangi Bu yurak deb nomlangan qo'shiq hamda shu qo'shiqqa suratga olingan klipni taqdim qilgani keldik. Shu eng asosiy yangiliklardan biri shu hozir. Oxirgi payt shu guruhlarimiz ko'payib ketyapti. 1-2 marta chiqib, yo'q bo'lib ketadigan guruhlar ko'p. Shunaqa sizlar qanaqa qaraysizlar? Endi avvalambor mashhur tuzilayotgan guruhlarga nima deyishimiz mumkin? Biz eshitamiz, mana ustozlarimizdan eshitamiz, hattoki o'sha eski davrda yalla ansambl tuzilgan paytida ham shu o'sha paytda juda ham ko'p guruhlar tuzilgan ekan-da shu paytda. Chunki chetdan shu abba bo'ladimi, shu bo'yni ham o'shga o'xshagan gruppalarga o'xshaymiz deb mana shu kungacha haqiqiy ijod qilib, haqiqiy bir o'ziga bo'lgan hurmat, xalqqa bo'lgan hurmat saqlab qolgan holda ijod qilib kelgan guruhlardan shu sanoqlar saqlanib qolgan. Shuning uchun hozir chiqayotgan guruhlarga masalan sizlar guruh tuzmaylik yoki bunaqa qilmaylik deb deyish bizga juda ham noto'g'ri. Avvalambor biz ham hali yosh biz. Ularga omad tilashimiz mumkin. Faqat hamma o'zini nima deydi? To'g'ri, haqiqiy professional darajada ijod qilishga harakat qilsa, menimcha shu uni oxiri ham yaxshi bo'ladi. Oxirgi siz eshitgan, sizga qo'shig'i yoqqan klipi yoki stilistikasi yoqqan guruhlarni bittasini aytinglar. Tekshirmoqchimiz sizlarni. Yo'q, tekshirmoqchi emasman. Shu o'sha eshitishlarni, ya'ni boshqa guruhlarga baho berish xususiyati bo'lsa kerak, baribir sizlar eshitib, mana ashlarni mana bunaqa zo'r etibdi, mana buni bunaqa qildi. Вот я могу ответить на этот вопрос. Группа Фархот Вашерен нам близка по духу. Там используются грамотные, красивые стихотворения. И ребята, они знают, о чем поют. Маноли, Маноли. Вот это хорошо. Ишхны кайдан булсын, ахлы надонлар, уямонлар. Ашык кёздары тугара билмей сонлар, кара конлар. Жаныма тан хо сегилим, умрыма мано сегилим. Дуньяма дуньо сегилим, калбым сарилу. Ана энди, бекордан бекор, менде шу савол тугилгани йок. Nega? Chunki hozir rostdan ham esda qolarli ashulani o'zi yo'q. O'sha mana masalan Sharq guruhini qaysi taronasi hit darajasiga yetgan? Sizlarni o'sha mashhur qilgan taronani eslaylik. Sizlarning fikringizcha u qaysi tarona? Endi bir necha yildan beri ijod qilib kelayotgan bo'lsak, har bir qo'shig'imiz orqasidan yaxshi gaplar eshitamiz, lekin eng ko'p shu tilga olinadigan qo'shiqlarimizdan biri shu qadimiy Buxoro shahriga atalgan Buxara deb nomlangan qo'shig'imizni juda ham shu yoshlar ham, o'rta yoshdagilar, yosh kattalar ham juda ham sevib tinglashadi. Buxara, Buxara, сколько в небе серебра. Будто случайно древнюю тайну шепчет мне Buxara. Buxara, Buxara, в дальних странах и мирах. Песенкой старой струны дутара. Buxoro, sevgilim, yolg'izim. Ketma ket tarzda chiqqan hit taronalarning ketidan Sharq guruhi mashhurligiga erishgan. Hozirgi kunda rostdan ham guruhlar tomonidan chiqayotgan o'sha hit darajasida chiqadigan qo'shiqlar kam bo'lgani uchun men sizlarga shu savolni berdim. Ko'pincha hamma o'sha Sharq taronalarini yoki umuman
aytaylik, chet el talonalarini tinglashyapti. Mana shu o'sha yosh chiqayotgan xonandalarga, guruhlarga nima maslahat bergan bo'lardingiz? Endi bilasizmi, hozirgi chiqayotgan nafaqat guruhlar, balki shu yakkaxon xonandalarga ham endi o'zimizning fikrimizni aytib o'tishimiz kerak. Bu ular uchun aql o'rgatish yoki maslahat deb ko'rishmasin. Bir kunlik qo'shiqlar ko'payib ketgan. Bir kunlik qo'shiqlar o'zi ya'ni deganiki, so'zini balkim kuyga solganda bir uncha bilinmas, esda qolarli bir bitta so'z 100 marta qaytarilsa esda qolarli bo'lar. Bu eng oson narsa. Juda ham so'zlar sayoz bo'lib ketgan. Nimaga mana so'zlar, masalan, shoirlar bor, to'g'rimi? Shoirlar ham bor. Endi shoirlarni ham ruschasi aytganda poet-pesennik deydi. Shoirlar bor, o'zini shoir yozadi. Endi imini qo'shiq bob shoirlar bor, chunki endi bir xil har bir she'rdan qo'shiq yaratish mumkin deb o'yladi. Lekin shunaqangi she'rlar borki, mana harflar bor. Masalan, a, o, u, shu qaysidir harflarda kuylash osonroq. Nima deydi? Kuyni yetkazish osonroq. Mana nima uchun italyancha qo'shiqlar butun dunyoda birinchi o'rinda turadi? Chunki oxirida shunaqangi italyan alfabet shunaqangi tuzilganki, har bir so'zning oxirida undosh harfi yo'q. So'z bilan so'zga ulanishi, bog'lanishi juda ham yumshoq ulanadi, juda ham chiroyli kuylanadi. O'zbek so'zlarini ham shunaqangi bir mohirona yozib bo'ladi. Shunaqa qo'shiqlar ham bor. Lekin faqat bunga suyanib qolmasdan haqiqatdan bir shoirlarimizni izlab, she'rlarini topib, juda ham zo'r qo'shiq kuylar yaratgan ustoz san'atkorlarni yaratgan ulug' Memamtin harfini nima qilsan degan joylari yo'q. Yosh shoirlarimiz chiqib ketgan, juda ham so'zlari sayoz, bir ma'no yo'q, bir tegida bir nima deydi, falsafa yo'q. Endi to'g'ri, hamma so'zda falsafa bo'lish kerak emas u. Endi baribir e'tibor berish kerak deb o'ylaymiz bunga. O'zimiz qiynalamiz she'r topishga, yaxshi she'r topishga. Hozirgi kunda juda ham sifatli she'r topish, ohang jihatidan, umuman quloqqa o'tiradigan qo'shiqlar juda ham kamayib ketyapti. A что вы думаете? Вот Sarvar нам рассказал. На самом деле, стало очень заметно в последнее время, что в песнях, в текстах песен даже стали допускаться ошибки грамматические. И на это уже никто не обращает внимания. То есть, если песня транслируется по телевидению вместе с ошибками, то она останется в памяти и в истории потом. Это ошибка. Она останется, и народ будет учиться этому. Поэтому очень важно то, что мы поем, что, как мы себя ведем. Канаха клипле, сляна в крилече, музыка данам зор, больше могу. Endi yaqinda shu internetda bir to'r qator yozilgan bir fikrga to'g'ri kelib qoldim. Nom esimda yo'q, kimligi esimda yo'q, shu chet ellik yo'q, san'atkormi yo'q, kompozitor yozganki, hozirgi kunda bo'layotgan katta xatolardan bittasi qo'shiq olinayotgan klip qo'shiqdan kuchliroq chiqyapti. Chunki asosiy maqsad klip emas, qo'shiq bo'lish kerak. Asosiy maqsad qo'shiq, qo'shig'ini ichida kuylanayotgan shu mavzu bo'lish kerak. Lekin afsuski, shu qo'shiq saviyasi past bo'lsa ham, shu klip orqali uni yopib xalqqa taqdim etgani bu juda ham katta narsa. Rostdan ham hozir shunaqa bo'lib qoldiki, klip zo'r olsa, zo'r bo'lib ketadi bu yog'i ham deb hisoblashadi. Bu gapingizga menimcha 100% qo'shilamiz muxlislar bilan birgalikda. Dunyoda shunaqa kliplar bor, qo'shiqlar borki, umuman studiyani o'zida olingan, lekin butun million tomoshabinlar uni sevib qolib, qo'shig'ini hattoki o'sha klipni tomosha qiladigan narsa bo'lmasa ham, o'shani tomosha qilishadi YouTube'da, yetib etdi, millionlab prosmotr bo'lgan. Hozirgi kunda siz aytganingizdek, chet elga agar nazar soladigan bo'lsak, bu narsa umuman boshqacha tus olgan. Ya'ni eng cho'qqiga kelgan san'atkor qanaqasiga yana cho'qqiga chiqishi mumkin. Bu albattaki konsert. Sharq guruhidan qachon biz konsert ko'ramiz, tinglaymiz? Bu savolni ko'p berishadi. Mo'ljalimiz bo'yicha 2018 yil Tatyana bilan birga ijod qilayotganimizga 10 yil bo'ladi. Balki mana shu 10 yilligi nima deydi, bir yubiley sarhisob sifatida yubiley qilib, balki shu konsert qo'yamiz degan bir kichik rejalarimiz bor. Endi vaqt ko'rsatadi. Biz tayyormiz. Konsert berishga biz bugungi paytda tayyormiz. Agar konsertimiz bo'lsa, juda ham katta shou,
جویم کرد بایرام ولاده خدا خالصه جانلی ترزده جانلی ترزده چکی نه کانسرت خویم از دیسی کنو بریل آدنم کل آدنم خویسی بولرده بولرده تا تنهت کندی جویم بر کات بر یعنی چه کانسرت بورسن استقلالی کانسرت بورسن دیلن مامس غایل کوب غایل دیدم کوب حاضر دیمی شرق گروهی حاضر بزرگی وده بیرشوات ده 2018 یلده جده کات ده کانسرت دستور بولو بوده ده ko'rsatuvimizni boshida aytib o'tirganimizdagi bugun yangi tarona va unga olingan klip haqida suhbat ketadi. Yangi tarona she'ri kimga tegishli? So'zi Xushnud degan yosh shoir yigitimiz bilan birgalikda ijod qildik. Musiqasi esa Bunyod Abdullayev hamda Zarina Rasulovaga tegishli aranjirovkasi. Klipni Behzod Pulatov bilan suratga tushirdik. Klip Italiyaning Bari provinsiyasidagi Alberobello shaharchasining ichida joylashgan kichik Trullilar shaharchasida olingan. Qiziq, demak, nega aynan u shahar? Kim sizlarga maslahat berdi? Bir Toshkentda o'tirganimizda umuman xayolimizda ham yo'q edi, chetda klip olamiz deb qo'shiq yozilayotgan edi. Bir internetda o'tirganimizda bir juda ham chiroyli Italiyan shahariga ko'zim tushib qoldi. Этот маленький городок под охраной ЮНЕСКО. И там очень-очень много туристов. И нам нужно было снять клип именно в то время, когда там мало людей. А это очень рано утром или поздно вечером. Но так получилось. Джудаем, кызык бахуэля боль, да? Клип 2 кун суратки оланды. Бірінші кун суратки оланды. Сақ кинчили азген болген чуны. Ахт кылдики, ертас куны. Vohli soat 4 da turib, o'sha turistlar so'rab oldik bir kun. Turistlar 8:30 9:00 dan kelishni boshlashadi. Demak 8:30 9:00 gacha kerakli kadrlarni olishimiz uchun quyosh necha chiqyapti? 6 danmi bo'ldi? Demak 6 shaharchada bo'lishimiz kerak edi. Kechasi syomkadan charchab kelib, yana uxlamasdan kiyimlarni tayyorlab, narsalarni tayyorlab, ertangi syomkaga tayyorlab, vohli soat 4 da turib, ertalab yetib bordik. Voy nihoyat mana xudo xohlasa bugun o'sha kerakli kadrlarni olamiz dedik. Hech kim yo'q, jim-jit. Ana boshlaymiz-da. Endi suvenirlarni olib chiqish o'shatda yashaydigan shaharchaning ichida yashaydigan yashovchilar mashinaga shundoq qarasam bir narsa yetishmayapti. Kecha suratga tushgan kostyum pijak uyda qolib ketgan. Shunaqangi yana 60 km yana orqaga yurishim kerak. Yana shu navigatorlar aslanib berib ketdim, ketgunimcha bular olib tursin. Eng turistlar keladigan paytda keldilar. Men turistlar ko'p paytda yetib keldim. Turistlar. Keyin noiloj endi turistlarga iltimos deb amallab. Mayli, sizlar ham ishtirok etasizlar. Lekin turistlarga yordam bergan joylari ham bo'ldi. O'ziga yarasha o'sha nima deb o'shatdiki, juda ham go'zal muhitni yaratib berishdi. Juda ham odam qiziqib ketyapti, lekin shu klipda qanaqa kostyum ekan u? 120 km. Qanaqa bo'lsa ham, o'sha kostyum bo'lishi kerak. Klip ko'rishimizdan oldin sahifamiz bor. Oddiy, lekin og'ir botadi ko'pchilik mehmonlarimizga. Nimagaki? Bilasizki, sizlarni masalan eshitadigan muxlislaringiz necha yoshdan nechidir yoshgacha tinglovchilaringiz? Necha yosh? 3-4 yoshdan. 3 yoshdan. Quloqi eshitishi boshlagan, tushunishi boshlagan boladan yosh ulug' insonlar. Yoshi ulug' insonlar ham eshitadi, tinglaydi. To'g'rimi? Albatta. To'g'ri. Bizda shunaqa sahifa borki, sahifamizda, ya'ni bizani ekspertlarimiz shu insondagi sizlarni oxirgi chiqqan kliplaringizdan bir nechtasini qo'yib berdik va ularning fikrlarini tingladik. Juda ham qiziq, juda ham qiziq. Agar sizlar xohlasangiz, shu sahifani birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Demak, aziz teletomoshabinlar, ekspert sahifasini birgalikda tomosha qilamiz. Tabiiy manzara. Chiroyli. Yaxshi. Hozirgi hayotimiz, dolzarb hayotimizga matbuot bilan televideniyani ta'siri juda katta narsa. Ashulalarni mazmunlari aniq chiqmabdi. Milliyligi mos qilib yozilsa, ma'nosi chiqardi. Ha. Yaxshi. Yeah.
sevişgallarının ilk samimi çizgilerini, hissiyatlarını tariflerdi. Bir Özbekane, bir Nihar Muhabbeti Boy Koşkuladan bu ise cüze yaşlı bulardı. Yaşlı, hayali, ibali, halat nice geçeri yaptı. Ne demek ki bu? Kottalarını hürmet kılıp, ulaki hürmet, ihtiram kılıp attı. Yaşlı bu tarafları. Hiç kim bu mıydı? Hafa kıldırmayı yakışık koyunluğu karab, bolla kursan. Buna hangi klipte bizim milli çalgı esbablardan faydalanken yakışık buladın? Yakışık. Bu filmi kurgenden ki kızların başına hayat arzu kıladık. Bizim milletimizde mas halet emez. Yani bollarımız hayatı diyelim, şunaki yürüyüşe gidelim, bu kalışı mümkün bu. Vel siz hem bu halatı namayan kılsa böyledi. Çet elge okşak gitmegenimiz makul. Avalan bor ekspertlarımızga katta rahmat. O'zlarining vaqtlarini ayamay shunday kelib bir o'zlari fikrlarini bildirishganiga juda ham rahmat bo'lamiz. Sog'-salomat bo'lsin, bundan-da uzoq umr ko'rishsin. Endi bilasizmi, dunyoda necha 7 milliarddan oshiq aholi bo'lsa, har bir aholini o'zgarish bari fikri bo'ladi. O'zgarish fikri bo'ladi, bunga hech qanday qarshi chiqa olmaymiz. Har bir fikrni biz tinglab o'zgarishi bir nima deydi, bir fikrga kelishimiz kerak deb o'ylayman. Lekin bir narsani aytib o'tishim kerakki, har bir ijodkorni bir donagina ijod namunasidan ko'rib xulosa chiqarish bu juda ham katta xato deb o'ylayman. Chunki mana hozir milliylik to'g'risida ko'p gapirib o'tishdi. Lekin biz milliy guruhimiz. Yo'q, milliy guruh emas masalan. Bulabob masalan otmagay tong qo'shig'ini ham kuylab bir milliy kiyimlarda taqdim qilganmiz. Masalan o'sha klip bulay ko'rsatsak, ha bo'lar ekan-ku mana qo'shlar yaratdi deyishi aniq. Bilasizmi, nimaga aynan biz juda ham ko'p savollar bo'yapti. Nimaga premyera loyihasida mana shu sahifada aynan shu ma'lum bir qatorda yoshdagi muxlislarni olib chiqyapsizlar, ularga qo'yib beryapsizlar degan savollar juda ham ko'p qiynayapti. Aynan siz aytganingizdek, ular xohlagan narsasi nimasida? O'sha bilamiz, masalan, har bitta insonni o'zi ko'rmoqchi bo'lgan, bilmoqchi bo'lgan ma'lum bir klipi yoki filmi bo'ladi, to'g'rimi? Siz aytganingizdek, bularga ma'muni qo'yib bersa bo'lardi deb. Biz aynan shu tariqa yoshligi mo'ljallangan kliplarni qo'yib berdik va ularning fikrini eshitdik. Ya'ni sizga hech kim bunaqa tarzda o'z fikrini aytmaydi. Rostdan siz bilasizki, hozir agar 40 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan odam otmagan tonni aytamiz deysiz, to'g'rimi? Qanaqadir tadbirga kirsiz, ularga bu taronani yoki bu klipni qo'yib bermasdingiz. Ana endi sizlar bilib oldinglar. Ularning fikrlarini qanaqa his tuyg'u? To'g'risini aytganda kayfiyatimiz ko'tarildi, juda ham bir maza qildik. O'zbeklarimiz bir beg'i bor, juda ham soddalik bilan ajralib turadi-da. Umuman hayot davomida hammaga yoqaman deb harakat qilish kerak emas. Eng kerakligi to'g'ri yashab, oq bilan qora ajratib, to'g'ri ijod qilish kerak bo'ldi. Fikrlar har xil kelaveradi. Hammani fikriga qarab yashaydigan bo'lsa, ijodkor ijodi buzilib ketadi, umuman yig'ishtirib qo'yish kerak bo'ladi, to'g'risida. Ну и потом, это же диалог двух поколений. Всегда взрослые люди, они всегда хотят чего-то другого. А молодежь смотрит по-другому на жизнь. И джудеям тоже. Балким, бзем, шу яшки эткенда, уже даурди клип курсе, бзем, хоть что-то фикир бирармзе. Вообще, мне так было приятно сейчас смотреть на этих людей. Они мне напомнили моих дедушку и бабушку. И, конечно же, мой дедушка тоже так бы сказал. Сізге ёққанда хурсамыз. Ана енді эсе, барча мухлисларымызге қызық болген, асоси мавзуимыз, яғни, яңи таронага олинган видеоклипи
Menimcha, birgalikda tomosha qilish vaqti yetib keldi. Nima deysizlar? Mayli. Aziz teletomoshabinlar, Sharq guruhi bu yurak. Birgalikda tomosha qilamiz. Sen olsan garchi mendan yorim bo'lsam, seni bir bor go'zal vasling ko'rolsam, meni ko'kda oyga termul olsang erkam, yuzlashardik birga oyda azizam. Shaharcha bo'ylab qidirib yurgan edim. Sizni kutilmaganda ajoyib suratga olganimdan so'ng siz bilan do'stlashish niyati edim.
Nimalar qilyapsiz? Ha. Men yaqin do'stlarimga bu ajoyib shaharcha haqida aytib bermoqdaman. Klip juda ham ajoyib chiqdi. Rostdan ham. Shu shaharchani umuman chiroyli tarzda ko'rsatganingizlar. Endi menga qanchalik yoqishdan qat'i nazar, baho berish esa aziz teletomoshabinlarimizdan. Mana shu dizayn 49000 bilan saloniga bizga sharoit yaratib berishgani uchun rahmat deb qolamiz. Hamma-hammaga aziz teletomoshabinlarga rahmat deb qolgan holda, ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingiz uchun rahmat deb qolamiz. O'zimiz nomimizdan ham juda ham bir bo'lib o'tgan iliq suhbat uchun ham tashakkur bildirib qolamiz. Sizlardan yana yangi qo'shiqlar, yangi taronalar, muxlislarga va'da qilgan konsert dasturlari, hamma narsani kutib qolgan holda, kelgusi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha deb qolamiz.